xo'sh telefonimni olaman konvert va nonlarni ham olib olishim kerak xo'sh yo'ldae ketishga nonlar albatta kerak yuz foiz xo'sh bo'ldi endi chiqib ketaversam ham bo'ladi xo'sh ketdim rob shu yerda ekanmi uyimga vo rob salom qalaysan o blak yaxshimisa ha yaxshi qayerga ketyapsan a man shaharga ketayotgandim shunga uyimga qarab turasanmi degandim ha albatta qarab turaman bemalol borib kelaver do'stim qachon kelasan ha bir ikki kunlarda kelaman rahmat do'stim rahmat katta yaxshi borib kel ho'pha shaharga ketdim bir mazza qilib aylanib kelay o'zi judayam zerikib ketgandim uyda hech kimsiz Hmm. o'zi bir o'zimga noutbuk olishim kerak keyin maza qilib mingraft o'ynasam bo'ladi noutbuokda endi tezlashib uyimga borib olishim kerak judayam xol bo'lib ketdim yomg'irda bekor yo'lga chiqibmanda yana bir ikki kun qolsam bo'lardi mazza qilib yurganim shaharda ha mayli yaxshiyam uyimga qaytib oldim nima bu aha nima edi bu sandiqlar tushunmadim bu sandiqlar mani uyimni oldida nima qilyapti mani uyimni ichida nima qilyapti bu sandiqlar voy yoyo men qayerda yashayman rob qayerdasan rob bu uyda emas ekan xo'sh qayerda yurgan bo'lishi mumkin Mirni yoniga borib kelaychi salom jitellar salom yaxshi yaxshimi ha yaxshi mani uyimdagi sandiqlar haqida bilmaysizlarmi yo'q bilmasligi aniq assalomu alaykum mer vaalaykum salom kb mer mani uyimni sandiq o'rasan. uzr uzr mani uyimni voy bu uchun ham uzr yangi oda qo'yib berasan axo'p ah, mani uyimni nimaga sandiq lar bosibyotibdi mani uyimga odamlar kirishiga ruxsat berdingizmi yo'q men hech qanaqa sandiq biota qo'yib ketgan kam emas judayam ko'p sandiq juda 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 ko'p sandiq to'lib ketgan bir sizni yoki meni ruxsatimsiz kim qo'yishi mumkin buni ho'p mayli ey yopil bo'ldi xo'sh sizlar ham bilmaysizlarmi aniq mani uyimdagi sandiqlar haqida yo'q bmayzk aha ho'p qanday qilib bunday bo'lishi mumkin do'stiarobko rob qayerda o'zi mer ham bilmaydi Rob shelarga qarab yurgai Xo'p, mayli rahmat xo'sh i mana rob mana ekan rob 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 oh, salom laykdik ha hmm. hmm. keldim do'stim meni uyimda nima qildi sandiqlar bos yotibdi nimaga bilmaysan sandan san bilmasang жителlar bilmasa mer bilmasa kim biladi to'g'risini aytsa ayt do'stim sen aytganingni hech kimga aytmayman shuni boshqa qishloqdan жителlar keldi va meni ushlab o'tirishdi va bu yerdan ruxsat olib sadoqlarni shu yerga qo'yib ketishdi ketishdihammasiga beray tur undan so'ra ho'p do'stim rahmat xo'sh <laughs> voy yaramas mer men hech nimani bilmayman degandi mer ha, ha yana senmi ha yana men boshqa qishloqdagi жителlarga siz ruxsat bergan ekansizku mani uyimga kirib hmm, sandiqlarni qo'yishiga u жителlar qayerda tez olib tashlashsin mani uyimdan sandiqlarni ular ketshdi unda hammasini buzib tashlayman ketgan bo'lsa menga farqi yo'q xo'sh rob do'stim hech nimadan qo'rqma hali ular kelsan sanrg san o'rganing san uchun adabini berib qo'yaman hamma sandiqlarni bitta bittalab buzamiz buni ko'pligini qaranglar judayam ko'p sandiqlar oxo qachon buzib bo'laman bularni xo'sh oho bularni ko'pligini kimga sandiqlar kerak bolalar xo'sh hammaga bepulga berib yuboraveraman sandiq nechta kerak bo'lsa manimcha hozir bu bir stakdan ham u'tsa kerak uyni ichida bo'lmasin ishqilib agar uyni ichida bo'lsa ketting xo'sh oho kimga sandiqlar kerak bo'lsa bemalol komenta yozib qoldirish mumkin hammaga tekin dostавкаsi ham tekin yetkazib berish hammasi tekin osanlar bo'ldi egalari mayli endi bularni merga qaytarib beraman sandiqlarni egalariga qaytarib berishsin lekin egalari kelsa adabini berib qo'yaman do'stim robni urgani va mendan ruxsatsiz meni uyimga bu sandiqlarni qo'ygani uchun xo'sh voy uyni ham bor ekan voxo uyni ichida bo'lmasin deb o'tirgandimu mayli endi boshqa ilojim yo'q hammasini tozalab chiqishim kerak boshqa joyni buzibormaam bo'ldi sandiqni buzaman deb xo'sh oho bularni ko'pligini qayerdan olishgan o'zin buncha sandiqni nima qilishmoqchi buncha sandiqni umuman tushunmayapman umuman miyamga sig'dir olmayapman ham bo'ldeb qoldim mana bir yarim stak bo'ldi undan ham undan ham oshib ketyapti xo'sh voy yana bor ekan eh shuncha narsa shuncha sandiq vo xudoga shukur oxiri bo'ldim va salkam ikki stak bo'ldi mana bu uzumni sandig'im edi bo'ldi endi bu sandiqlarni boramanda hammasini merni basharasiga qarab otib tashlaman otib tashlayman voy ustunlar ham yo'q ekan ustunlarni olib qayerga tashlashgan bilmadim kesa adabini berib tashlayman bu hammasini xo'sh janob mer mana u sandiqlarni oling bu sizga xohlasangiz egalariga bering egalari ketsa mani oldimga tutsan adabini berib qo'yaman do'stim robni u'rganib va mendan ruxsat meni uyimga qo'ygani uchun hal tushundik well, baybayga farqi yo'q qanaqa ha, mersiz o'zi sizga gapirishni ham foydasi yo'q ha mayli tortishib o'tirmayb um, do'stim meni kechir hammasi meni deb bo'ldi yo'q do'stam senda ayb yo'q xafa bo'lma yo'q